Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugun rejani yomoni shularga sizlarni fikringlarni bilib, shu ishni qilmoqchiman. Qaranglar aka rejalar. Mashqda ponni devorni oldiga katta qilsam, ichiga tovuqlarni solib boqsam. Nima deysizlar obunachilar? Ana shunday setga sotilarni oldiga shularga sizlar fikringlarni bilmoqchiman. Mayli, layk va obuna bosib qo'yinglar deganlar. Kommentga fikrlaringni qoldirib ketinglar. Sog' bo'lasizlar.